assalomu alaykum hurmatli do'stlar aziz mehmonlar xonimlar va janoblar go'zal va qadimiy samarqand shahriga hammangiz xush Samarqand is one of the important uh, centers of Turkic Islamic hosted uh, many prominent personalities and persoalties essential events throughout the history so this our meeting and uh, our visits to historical sites uh, holy sites in samarkand once again reminded us our responsibility coming uh, throughout the history <laughs> sakkizinchi va o'ninchi fevral kunlari turkiy davlatlar tashkilotining e, turizmni rivojlantirish bo'yicha ishchi guruhi forumini o'tkazmoqdamiz mazkur forumda biz juda muhim masalalarni a'zo davlatlarimiz e, ekspertlari va mutaxassislari bilan e, muhokama qilmoqdamiz qozog'iston delegatsiyasi bu mazkur ishchi guruhi forumiga juda katta e'tibor qaratgan holda bir katta bir delegatsiyani o'zbekistonga yubordi xususan bu delegatsiya turkiston viloyatining hokimi o'rinbosari darajasida keldi bu ham qozog'iston tomonidan ham yaqin qo'shnichilik ham turizmni rivojlantirish uchun juda katta e'tibor berilayotganini bir ifodasi sifatida baholanadi bundan tashqari bu bizning ishchi guruhimizni masalalarini muhokamasidan tashqari o'zbekiston va qozog'iston xususan turkiston va samarqand shaharlari o'rtasida ham hamkorlik to'g'risida bir hozirgi uh, paytda muzokaralar olib borilmoqda chunki samarqand va turkistonni ko'p jihatdan bir biriga bog'lash mumkin Men o'ylaymanki bugungi uchrashuvimiz hamda turkiston va samarqand o'rtasidagi alohida ikki tomonlama muzokaralar juda ham bir samarali o'tadi